Bugün ijtimoiy tarmoqlarda Zomin tumani Dashtobod shahridan kelgan bemorni Zomin tuman tibbiyot birlashmasida infeksion bo'limida qabul qilish jarayonlari sustlashgani, qabul qilishmaganligi to'g'risida video tarqaldi. Ushbu video bo'yicha biz hozir Zomin tuman tibbiyot birlashmasidamiz, mana karantin hududidamiz. Bu bo'yicha hozirgi bugungi holat bo'yicha ko'p tarmoq tibbiyot birlashmasi markaziy poliklinikasi bo'lim boshlig'i Shokat aka bizga ma'lumot berib o'tadi. Bugün bana 22. iyul günü Zomin tuman tibbiyot birlashmasini yuqumli kasalliklar bo'limiga Dashtobod shahridan tez yordam mashinasida olib kelingan, gumon qilinib olib kelingan bemor joylashtirish masalasida shu yuqumli kasalliklar bo'limining darvozasi oldida biroz ushlanish bo'lgan. Ichkariga qarovul tomonidan xabar berilganda tovrachlarimiz kiyinib, ustoshini almashtirib xona sanitariya qoidalariga rioya qilib chiqqancha biroz vaqt o'tgan. Shu uch joyda bemorda haqiqatdan bir norozilik paydo bo'lgan. Shunda xafa bo'lib turib, shu video tasvirga olib turib, ijtimoiy tarmoqlarga chiqargan. Hozir bemorni boshida reanimator vrachimiz, o'sha biriktirilgan davolovchi infeksionist vrachlarimiz joyida, dori-darmonlar yetarli, hamma narsa berilyapti. Bemorning ahvoli hozir keyinga nisbatan ancha yaxshilanmoqda. Hozir umuman mana shu tumandagi COVID-ga qarshi kurashish bo'yicha ko'rilayotgan chora bo'yicha mana shu infeksion bo'limda holat, dori-darmonlar bo'yicha, koykalar, ya'ni joylar, zaxira joylari bo'yicha ma'lumot berib o'tsangiz bo'ladimi? Bo'ladi. Haqiqatan shu 40 o'rinli yuqumli kasal bo'limini haqiqatan biz shu nimaga olganmiz, COVID-19 ga gumon qilinib yotilgan bemorlarga joylashtirganmiz. Bu yerda hozir 2 ta infeksionist, 1 ta reanimator, kerakli hamma jihozlar yetarli. Dori-darmonlar hammasi yetarli. Muammo bo'lishi mumkin emas. Vrachlar hammasi malikali, oliy toifali vrachlarimiz. Tez yordam mashinasida boshqa buyum kiyinish nimalari bo'yicha birorta muammo yo'q. O'zingizni tanishtirib o'ting. Murod Jo'rayev. Kim bu ishlaysiz bu yerda karantinda? Rasmiy kelsam. Bugungi o'sha Dashtobod shahridan kelgan bemor bo'yicha holat bo'yicha nimalar ma'lum sizga, nimalarni ayta olasiz? 17 ta keyin, 23 kundan keyin temperatura ko'tarilgan, tana harorati ko'tarilgan. Bemor uyda ba'zi bir muolajalar qabul qilgan. Tez yordam mashinasida kelyapti Zomin tumaniga. Tez yordam. Tez yordam mashinasi kelgandan keyin bizda 2 ta post bor. Karantin bilan yotganlar bor. Karantin kuzatuvdagilar bor. Tushunarli, xo'p. O'shalar bor. Karantinga yotgan bo'lsa, 16-chi palataga bemor yotqizildi. Yotqizildi. Stolot bilan ulangan. Hozirgi holatda. Hozir holatda. Bemorning kelgandagi ahvoli o'ta og'ir. Og'ir. O'pkaning ikki tomonlama bronxo pnevmoniyasi bor. Shifoxonadan tashqari pnevmoniya deyiladi. Karantinning koronavirusning belgisi. Tam sezmasligi bor. Reanimatolog chaqirildi, reanimatolog ko'rdi bemorni. Muolajalarni tavsiya etdi. Bo'limdagi hamma dori-darmon yetadi. Bemorga bu bo'yicha bemorlar kutib video material tarqalgan. O'sha bu yerda 1 soatdan oshib kutib qolganmiz degan. Misol uchun bu yerda 2 ta vrach bo'lib turib, formani yechib, formani kiyib chiqish uchun formani yechib, bitta bemorning oldiga kirgandan keyin bitta bemorning oldidan chiqqandan keyin qanchadir vaqt ketadi. Tushunarli. Bemor ketgan yugurishini chiqa olmayman. Kelganga nisbatan 5% yaxshi. Ikki surat ulandi, reanimatolog yonida oqla sig'arima reanimatologdan chaqirdi. Yer formasini yechib kelib chiqish mumkin. Nisbatan yaxshi. Nafas olishingiz yaxshi bo'ladimi? Mana hozir internetda tarqalgan video bo'yicha ma'lumot berib o'taman. Karantin zonasidagi ahlanaman. Dashtobod shahridan keldi, to'g'ri, bemorimiz sal og'irroq kelganligi sababli doktorlarga ma'lumot berdik. Ma'lumot berganimizga qaramay, ular karantin zonasidan formalarini almashtirib yuvinib chiqqancha birozgina vaqt o'tdi. Shu vaqtga o'tganiga qaramasdan, ular sabrsizlik qilib o'zlarini videoga olib bizni qabul qilishmayapti deb
internetga tarqatib yubordi. Oradan taxminan qancha vaqt o'tdi? Bilmasam, yarim soatlar bo'lgan uzoq. Ular kiyimni almashtirishi, o'sha ustav bo'yicha hammasi kiyimni almashtirib chiqish kerak edi, to'g'rimi? Karantin zonasidan doktorlarimiz yuvinib chiqish kerak. De, boshqa formaga o'tish kerak ular. Yangi bemor kelgan. Yangi bemor qabul qilayotgan, to'g'rimi? Qabul qilayotganda. O'shanda ozgina vaqt sarflandi bari, to'g'rimi? Ozgina vaqt sarflandi. Shunga sabr qilmasdan mana shu holat yuz berdi. Lekin bemorni qabul qilib oldik.